Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve resulillah ve alihi ve sahbihi ve men vela. İmam-ı Nevavi'nin Tibyan fi adab-i hamalatil Kur'an eserlerini okuyorken dedik. Allah o kişinin ilimlerden bizge manfaat versin. Otken seferge fesillerde muallimin ihlası. Ve yani bazı adablar hakkında gap gitti. İhlasını hasıl kılış adette talebi ilimde başıda tapılış kıyım buluşunu düşündük. İmam-ı Şafii'nin geplerinden ki biz ilimini Allah'dan başka nerse uçun başlagendik. İlim ahırı fakat Allah uçun bu kaldı. Yani ilim uzu bizi terbiye kılıp ihlas nasip bulup fakat Allah uçun okup okutadigen bulduk. Deb aytip tüketkendiler. Endi yana muallimning odoblari haqida ketyapti. Muallimning odobi oldingi ixlos ham odoblarga kiradi, lekin vojib. Odoblarning orasida vojib qismi bo'ladi, sunnat qismi bo'ladi va mustahab sanaladigan, yaxshi sanaladigan qismlar bo'ladi. Ko'proq odob deganda o'sha sunnat yoki mustahab darajasidagi talab qilingan amallar tushuniladi. أتدلر كي أدب المعلم ومن آدابه المتأكدة وما يعتنى به أن يصون يديه في حال الإقراء عن العبث وعينيه عن تفريق نظرهما من غير حاجة ومن آدابه دقى آدابه دقى زمير المعلم مؤلمين آداب لردندر mutaakkida deb aytganlari muallimga ta'kidlab aytilgan, muallimga ta'kidlangan, muallimga zarur bo'lgan odoblar va unga e'tibor qilinishi kerak bo'lgan odoblar shuki, jumladan qo'lini o'qitish vaqtida bekorchi harakatlardan saqlasin. Ko'zlarini ham hojatdan tashqari zaruratsiz har tomonga qarashini to'ssin. Ko'zi qo'lini harakatini nazorat qilsin, behuda harakat qilmasin, kereksiz harakat qilmasin. Ya'ni qo'lini o'ynab o'tirmasin masalan. Telefon o'ynab o'tirmasin masalan. Ko'zi shogirdda bo'lsin. Ko'zi kitobda bo'lsin yoki telefonda bo'lmasin. Yo'q bilan gaplashib o'tirib dars bermasin, telefonda yozishib o'tirib. Bu o'ta muhim, hozirgi davrda muhim. Mana hozir juda ko'p Qur'on muallimlari ham bu o'zi hamma ilmda odob shu. Lekin Qur'onda yana ham bu ta'kidlanadiki, Allohning kalomini ahamiyat bilan, katta bir e'tibor bilan qalbni jamlab, ruhni jamlab, a'zolarini hammasini xuddi namozdagidek Alloh subhanahu va taologa qaratib turib dars o'tish kerak, xususan Qur'onda. Va boshqa shariy ilmlarda va hamma ilmda darsini berib qo'yib, dasturga yozib qo'yib, telefonni o'tirmaslik kerak. Chunki ilm ma'lumot berish emas, doim shuni aytamiz. Ilm ma'lumot berishni o'zi emas, ilm shogirdda ilmni hosil qilish, ta'lim. Ta'lim shogirdda ilmni hosil qilish, unda malakani hosil qilish. U ruh bilan kirish kerak. Sizning shogirdda nigohingiz shogirdda bo'lish kerak, shogirdning nigohi sizda bo'lish kerak. Sizdan qalbingizdan ruhingizdan shogirdga tavajjuh, yuzlanish sodir bo'lishi kerak. Undan sizga nisbatan istiqbol hosil bo'lishi kerak. Qabul hosil bo'lishi kerak. Go'yoki sizdan bir signal borsa, undan shuni qabul qilishga tayyorgarlik, hozirlik bo'lishi kerak. Shunda ilm yuqadi. Lekin faqatgina shu gapni aytib qo'yish yoki Qur'onni shogird o'qib beryapti. Ba'zi ishda o'tiribdi ustoz, telefon o'ynab o'tiribdi. U kishi odobni buzayotgan, Qur'oni Karimga nisbatan, ilmga nisbatan va shogirdga nisbatan ham beodoblik qilayotgan bo'ladi. Shogirdga odob o'rgatar ekan, ustoz birinchi o'zi odobli bo'lishi kerak. Va bu ilmning odobi, ilmning haqqi bu, Qur'onning haqqi bu. Buni zoya qilgan kishi ilmida baraka bo'lmaydi. Gunohkor bo'lishgacha borishi mumkin. Agar beodoblik, mensimaslikdan kelib chiqsa, insonni hatto iymonigacha putiraydi. Shuncha aytyaptilarki, qo'lini qimirlatmasin bekorchi. Bekorchi qimir. Abag'ani qashlab o'tirmasin, qichishmasin ham. Barmog'ini o'ynab o'tirmasin, telefon o'ynab o'tirmasin.
qo'lida bir hastanimi yoki bir cho'pagini ushlab taqillatib o'ynab o'tirmasin. Ehtiyojdan tashqari qimirlatmasin. Ehtiyoj bo'lsa bo'ladi, qachon bilasan, yozib ko'rsatganda bo'ladi yoki qo'l bilan ishora qilmoqchi bo'lsa bo'ladi. Dars o'tayotgan paytda odatda qo'l bilan ishora qilish kerak bo'ladi, shunda bo'ladi. Masalan, shogird o'qib bersa, xususan Qur'onda harfni ko'rsatish kerak bo'ladi. Yana bo'ladi, masalan, tilini chiqarib ko'rsatish kerak bo'ladi vaqti kelganda. O'shunaqa paytlarda harakatlantirsin a'zolarini. Bo'lmasa, ehtiyojdan tashqari umuman harakatlan. Hatto nazarini, nigohi ham shogirdda bo'lsin. Chunki o'sha shogirdga uning nigohi tushib turishi, shogird unga o'qib berayotgan paytda yoki o'zi dars berayotgan paytda shogirdga yuzlanib turishni o'zi uni qalbiga ilmni oson yuqtiradi. Shuning uchun ulamolarning tajribalarida shuki halqa darslari bo'ladi. Ustoz o'tiradi, o'ng tomondan boshlab halqa tuziladi. Shunda ustozning to'g'risida o'tirgan shogird ko'proq fayz oladi deydi. Boshqalar ham oladi fayz, chunki ular ham yuzlanib turishibdi. Lekin odatda ustoz o'ngdan o'ngga, chapga, har tomonga qaraydi. Ammo to'g'riga ko'proq qaraydi va uni qalbi, vujud, kallasi albaqa qarasa ham qalbi ko'ksib to'g'riga qarab turadi. Shuning uchun to'g'risida o'tirgan kishi ko'proq istifoda oladi degan ba'zi ulamolar tajribada. Men ham shuni ko'p qo'llaganman. Ustozlarimiz darsida doim shu to'g'risiga o'tirishni tajriba qilganmiz. Va yaq'uda ala tahoratin. Ikkinchi odob. Birinchi odob demak kerak harakat qilmaslik. Ikkinchi odob tahorat bilan o'tirish. Tahorat bilan yani g'usl bo'lsin mukammal va tahoratni ham mukammal qilib kelsin. Betahorat o'tirib dars bermasin. To'g'ri, betahorat eshitish mumkin. Betahorat dars berish mumkin. Qur'onni ushlamasa agar joiz. Lekin bu nima degani? Shunaqa qilaversin doim degani emas. Ya'ni tahoratni farzligini, farz emasligini ko'rsatish uchun qilinadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrat Ali'dan bo'lgan rivoyatda tahoratsiz holatda ham Qur'on o'qitganlari rivoyat qilingan. Hazrat Ali ham tahoratsiz Qur'on o'qitganlar. Lekin buni doim qilmaganlar. Tahorat nimaga farz, nimaga farz emasligini ajratish uchun qilishgan. Tahorat Qur'onni ushlash uchun farz, ammo o'qish uchun farz emasligini ko'rsatish uchun qilishgan. Chunki ba'zida insonda uzrli holat bo'ladi. Tahorat uzrli emas, ya'ni o'zi, masalan, tahorat sharoiti yaxshi bo'lmay qoladi. Yoki havo qattiq sovuq bo'lib ketadi. Yoki suv tanqisib qoladi. Yoki shunga o'xshagan bir holat bo'ladiki, tahorat olib keyin o'qitaman yoki tahorat olib keyin o'qiyman desa, qaysidir ilmdan, qaysidir darsdan qolib ketib qoladi. O'shunaqa paytda shu ruxsatdan foydalanadi. Lekin u tahorat o'qitsa bo'lar ekan deb mesimaslik bilan doim yoki tahorat bor yo'g'iga qaramasdan dars berishga yoki Qur'on o'qishga o'rganish bu ilmni barakasini ketkazadi. Chunki odobi ketgan bo'ladi. Kimiki qalbida Allohning sha'iralarining ta'zimi ketsa, taqvo ketgan bo'ladi. Bo'ldi, u odamda na ilm qoladi, na amal qoladi. Na ixlos. Bo'ldi, uni ilmi faqat so'zlardan, gaplardan iborat bir quruq sapsatiga aylanadi qoladi. Uning uchun, ya'ni uni nazdida o'zi uchun foydasiz bo'lib qoladi. Kimlardir uni eshitib foyda olishi mumkin, lekin u o'zi go'yanki foydasiz so'z aytayotganga aylanib qoladi. Holbuki so'zlar foydali. Uni qalbi foyda olmay qo'yadi. Safsat deganimiz ma'nosi shu, uni qalbiga nisbatan shunday qoladi. Tahorat bilan o'tirsin va mustaqbilal qibla, qiblaga qarab o'tirsin. Bu ham mustahab. Dars qilayotgan paytda ham, dars berayotgan paytda ham imkon qadar shunday o'tirishlik afzal bo'ladi. Qiblaga qarab o'tirish. Va yajlisa biwaqor. Qiblaga qarab o'tirish nima uchun? Chunki qibla bizi namozda yuzlanadigan, ibodatda yuzlanadigan tarafimiz. Bunda o'sha qiblani ulug'lash bor, ilmni ham ulug'lash bor. Chunki namoz ulug'ligidan unda qiblaga qaraymiz, zikr ulug'ligidan unda qiblaga qarash afzal. Hamma ibodatlarda qiblaga qarash afzal bo'ladi. Shu nuqtai nazardan ham ilmni ulug'lash bu, ham qiblani ulug'lash bu. Ilm ham Allohning sha'iralaridan, Qur'on Allohning sha'iralaridan, nishonalaridan. Kaaba ham Allohning nishonalaridan. Bu ulug'lashlar kishining qalbidagi taqvodan bo'ladi, taqvosini ziyoda qiladi. Bu esa u kishining ilmiga barakot, ta'sir va amaliga tavfiq bo'lishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, moddiy nuqtai nazar bilan qaragan ba'zi kishilar magnit to'lqinlar, yer yuzidagi suzib yuradigan to'lqinlar
bazı bir energiyelerge nispeten ham şu oturuş kişinin tanesi uçun, ruhiyeti uçun paydalı değildi bazılar. Keyin, yani keyingi adab, demek üçüncü adab kıbleye kalıp oturuş. Törtüncü adab, ve yeclise bi vakalin, vikar bilen otursun. Vikar bilen diyen kavağını salıp, dom sayıp otursun degenmez. Yani ki, gepirmezsen otursun degen yemmez. Çünkü ders verirken adam gepir edin azıyor. Yani ki, külmezsen oturuş, tebessüm degen sana umumen işletmezlik degenmez, yok. Belki vikardan murat, maksatsız hareket kılmasınlık, menfaatsız hareket. Kolizden, kozinizden, tenenizden, hatta kalbinizden menfaatsız, faydasız iş sadır bulmasınlık. Bu ise siz şu bilen birge hareketlerdeki muvazenetini saklaş. Yapırken de artıkça tez yapılmasınlık. Kol hareketleri bilen bilen seni işare kısa onu tez kılmasınlık. İnsan anlayıdırken surette kılış. He? Oturup duruşta bekörden bekör oturup durmasınlık, likillemesinlik ve hakaza. Demek tenenin hareketleri maksat ve manfaatsiz bulmaganda hem de muazenet bilen bulmaganda vikar değiller. Vikar bu gapirmeye oturuş, yani ki kavak sarış, yani ki doğum sayıp oturuşmaz. Yani ki yürüşmez. Vikarını doğru düşünüp alış gerek. Avazını yukarıya kısa vikarlı yok, öyle olmayıdı. Belki vikar hareketlerinin, tene hareketlerinin maksat ve menfaatli buluşu, maksatli menfaatli buluşu, muazenette buluşu bilen hasıl bulun. Ve tekuna siyabuhu biydan nazifeten. Kime ak ve taze buluşu yaşıdır. Elbette tapkende. Yahu da mesela kişinin ak giyimi kirup kosa, yaşıl giyişi mümkün. Yaşıl kirup kosa, kök giyişi mümkün. Lekin imkan kadar ak bugün efzal. Ne için deyse, aklik birinciden közge yakımlı bo'ladi. Keyin mesela başka renklerde kirlilik bilinmedi. Akta kirlilik bilinmedi. Akta kirlilik bilinmedi. Başka kimlerde bilinmesi mümkün. Kara renkte anca bunca dağ bilinmedi. Başka yaşlı renkte anca bunca kirlilik bilinmedi. Ama akta, ak kimde, ak renkte bir zerrece kirlilik hem bilinmedi. O demek ki karab turgan odamni, hatto kiygan odamni o'zida kiyimida mutlaqo kirlik yo'qligiga ishonch va aminlik hosil qiladi. Siz amin bo'lasiz. Ki kiyimda hech qanday halol yo'q. Chunki oq kiyim bo'lgani uchun birorta kiyimda bir kirlik bo'lsa darrov ko'rsatardi. Shundan kiyimingizning pokligi aniq bo'ladi. Boshqa uchun ham, o'zingiz uchun ham. Shuningdek, ihromlar, kafanlar oq bo'lishi o'sha oq rang kishilarni qalbiga bir kenglik olib kelishi mana shu sabablardan oq kiyim afzal deyiladi. Ya'ni kafanning, ihromning oq bo'lishi ham poklik ramzi bo'lib qolgani uchun oqlik. Oqlik, oq rang poklik ramzi bo'lib qolgani uchun oqni ishlatish afzal bo'ladi. Shuning uchun bir odamning ko'ngli pok bo'lsa, ko'ngli oq odam deymiz. U rangi oppoq degani emas u. U yerda masalan deylik, oq Rusçasiga aytganda beli rang bormas, yo'q. Balki pok degani. Oqlik poklik ramziga aylangani uchun yuqorida aytganimiz sabablarga ko'ra uni kafanga ishlatamiz, uni yurgakka ishlatamiz, hattoki uni ihromga ishlatamiz. Mana shunday bo'lishi kiyimni dars paytida ham afzal bo'ladi. Poklik ramzi bo'lgani uchun. Kuninda kishiga bir shu poklik ramzi bo'lganidan ko'ngliga bir kenglik, huzurlik, huzur olib keladi. Yana bir tomoni, agar ko'pchilik o'tirsa, hamma oq kiyimda bo'lsa, joy toraymaydi uncha. Bilasiz, mana uy anjomlarini ham, hatto devorning ranglari ham agar och bo'lsa, uy keng ko'rinadi. Jamoatchilikda ham oq rang yoqimli bo'ladi. Wa idha wasala ila mawdi'i julusihi salla rak'atayn qabla al-julus. Sabaqan kana mawdi'u kana al-mawdi'u masjiden o'g'ayrahu. Xo'p, qachonki agar dars beradigan joyga kelsa, o'tirishdan oldin 2 rakat o'qib olsin nafil namoz. Masjidda bo'lsa ham, masjiddan tashqarida bo'lsa ham. Masjidda bo'lsa ham yoki bo'lmasa ham demoqchilar deyishlaridan maqsad, odatda masjidga biz kirganimizda tahiyyatul masjid bilan salomlashuv deb 2 rakat namoz o'qishimiz sunnat. Odatda shunday qilamiz.
Bu ders majlisi masjidda bo'lgani uchun ikki rakat o'qish kerakmi? Tahiyyat ne aytmoqchimisiz degan shubha bo'lmasligi uchun. Yo'q, bu tahiyyatdan tashqari alohida namoz demoqchilar. Masjidda bo'lsa ham, boshqa yerda bo'lsa ham. İki rekat nafil okuyorsun ustaz. Bundan murat Allah'a bağlanış, tazarruk kılış, Allah'dan tevfik soruş. Bu derse, şu derste feyiz verildi. Kalbde ihlasını saklaydı. Ve o şu talim ameliyatınızda ihlas Allah subhanahu ve ta'ala'ya bağlanıp duruşunu tamirledi ya ki şu yordan beri. Şunun için iki rekat okuş efzeldir, müstehab oladı yani yaxşı amel kısaplandı, adablardan bulundu. Bu ham juda ulug' amal. Har darsga o'tirganingizda. Shuningdek, talib ilm ham shunday qilish kerak, balki u ham kelar. Talib ilm ham darsga kirishdan oldin ikki rakat o'qib olgani yaxshi bo'ladi. Bu Alloh taologa iltijodir. Ibn Sino alayhi rahmat, Alloh u kishini rahmat qilsin. Qachonki ilmda bir muammo tug'ilsa, jamiyaga borib ikki rakat namoz o'qirdim, Allohga iltijo qilardim, to Alloh o'shani menga bildirardi, fath qilardi, keyin chiqardim degan. Bo'lmasa u kishi shariy ilmlardan ko'ra ko'proq falsafiy ilmlarda, aqliy ilmlarda, tibbiyotda ijod qilganlar. O'sha ilmlarda ham Alloh taologa yuzlanib o'rganganlar. Mana shunday bo'lishi u kishiga baraka bergan. Man 1000 yillardan beri o'sha kishiga o'xshagan odamni topolmayapmiz hozir. Hatto Ibn Sinoning juda ko'p kitoblari hali o'rganilmagan. Ibn Sino, Alloh rahmat qilsin, juda katta ilmlarni qoldirgan. Hamma kitobi qolgan emas o'zi. Qolgan kitoblarda ham hammasi o'rganilgan emas. O'sha ba'zi kitoblari o'rganilib, o'shandan ham juda ko'pchilik manfaat olgan asrlar osha, bitta yarimta emas, asrlar osha millatlar u kishiga shogird bo'lgan. Ana shu barakotlarni Allohga iltijo bilan, tinimsiz mehnat bilan topganlar, Allohning o'zi tavfiqi bilan. Demak, shuning uchun ikki rakat namoz o'qib qo'yishimiz yaxshi bo'ladi. Ibn Sino har kuni farz namozlardan, 5 vaqtdagi namozlardan, sunnatlardan tashqari 100 rakat nafil o'qirgan har kun. Ana shu ibodatlari bilan bu barakotlarga erishgan o'kish. Fa inkana masjidan kana akad. Dars agar masjidda bo'layotgan bo'lsa, yana ham ta'kidlanadi o'sha 2 rakat namozki. Chunki agar kishi masjidga kirsa, 2 rakat nafil o'qimasdan, tahiyyati masjidda o'qimasdan o'tirishi makruhdir. Nima uchun? Sunnatga xilof bo'lgani uchun karohiyatli bo'ladi. Endi shu 2 rakatni o'zida ikkala niyati jamlasa bo'ladimi? Bo'ladi. Shu 2 rakatim ham dars oldi naflim, ham masjidga tahiyya bo'ladi, salomlashuv bo'ladi desa joiz bo'ladi. Alohida 2 rakatdan o'qisa yana afzal. Va yajlisu mutarabbi'an İnşa'a av gayola mutarabbi. Mutarabbi yani çardana kulüp oturuş. İstese çardana kulüp otursun, istese başka şey otursun. Ravva Abu Bakr ibn Abi Davud As-Sicistani bi isnadihi an Abdillah ibn Mes'ud radıyallahu anhu kana yukri'u nase fil mescidi cahithiyen ala rukbeteyhi. Abu Bakr ibn Abu Davud Sicistani o'zining sanadi bilan Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilib aytganlarki, Ibn Mas'ud roziyallohu anhu masjidda cho'kkalab o'tirgan holatda o'qitardilar. Demak, dars berishda, xususan Qur'on o'qitishda cho'kkalab o'tirish afzal. Uzoq o'tirgani uchun toqat yetmasdan chordana qilsa ham bo'ladi, lekin agar cho'kalab o'tirish imkoni bo'lsa namozda o'tirgandek, bu afzaldir. Ayol kishi ham o'sha ayollar namozda o'tirganda o'tiradi. Shunday o'tirsa afzal. Endi hozir stullar, kursilar chiqib ketgan, ko'proq boshqa suratda o'tiriladi-yu. Agar yerda o'tirsa, cho'kilib o'tirgan afzal, oyog'i shuni ko'tarsa, qiynalmaydigan bo'lsa. Ammo huzuri ketadigan bo'lsa, o'ziga qulay suratda o'tirish kerak, chunki dars xotirjamlik bilan bo'lishi shart bo'ladi. Bu yerda yana bir narsani bilamiz. Nimaga cho'kilib o'tirganlar Ibn Mas'ud roziyallohu anhu? Chunki Rasul akram alayhi salatu vasallam u kishiga shunday o'qitgan bo'ladi Qur'on. Bizda Bubin Qardada degan kishi bordilar. Alloh rahmat qilsin. Biz ustozlarimizning ustozi bo'lib, juda ko'pchilikning ustozi shu Mavlana harda Qur'onni eng ko'p yo'ygan kishilardan. U kishi o'zini xos shogirdlariga cho'kilib o'tirib, shogirdni tizzasiga tizzalarini qo'yib, xuddi
u ham cho'kaydi, u kishi ham cho'kaydi. Xuddiki Jibril hadisida Jabroil alayhissalom Rasul akram alayhissalotu vasallamni tizzalariga tizzalarini qo'yib, qo'llarini u kishining sonlariga qo'yib savol bergandaqa Mubin qorda tizzalarini tizzalariga qo'yib, qo'llarini shogirdni tizzasiga qo'yib turib dars berarkanlar. Xos shogirdlarga ba'zan shunday qilgan ekanlar. Bu shogirdga ustozdan o'sha ilm nuri o'tishi, ilm fayzi barakoti o'tishi, ta'siri o'tishini ko'paytiradi. Shunday qilsa kishi imkoni bo'lganda juda yaxshi bo'ladi. Endi shu o'tirish nima uchun shunday o'tirishgan desa, namozdan olingan. Namozda Allohning huzurida cho'kilib o'tiribmizmi? Demak, Alloh chordani qurib o'tirish, oyoq cho'zib o'tirish, yonboshlash hammasidan hammasini tark etib, ya'ni hammasini qo'yib cho'kilib o'tirishni bizga o'rgatgan. Shuni lozim qilgan namozda. Demak, eng odobli o'tirish mana shu bo'ladi. Madam Alloh taolo namozga shuni qo'yibdimi? Rasul akram alayhi salatu vasallam namozda shunday o'tiribdilarmi? Shuni o'rgatdilarmi? Demak, eng odobli o'tirish inson tanasi uchun shu bo'ladi. Qur'oni Karim oldida odobni kelishtirmoqchi bo'lgan odam eng odobli suratda o'tirish kerak bo'lsa, demak, cho'kalib o'tirish kerak bo'ladi. Ana shuning uchun Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu shunday o'tirganlar. Kufada dars berganlar. Wa min adabihi al-mutaakkida wa ma yu'tana bihi yu'tana bihifzihi alla yuzilla al-ilm liyadhhaba ila makani yunsabu ila man yata'allamu minhu liyata'allamu minhu fihi wa in kana al-muta'allimu khalifatan faman dunahu. Yana muallimni odoblari, muallimga lozim bo'lgan ta'kidlangan rioyasi qilinishi lozim bo'lgan odoblardan biri shuki, ilmni xorlamasin. Qanday xorlashi mumkin? Masalan, talibning, talibi ilmning, undan ilm o'rganuvchi kishining uyiga yoki unga mansub yerga borib ta'lim bermasin. U o'sha yerda talib o'sha yerda dars olish uchun uni oldiga bormasin. Agarchi o'sha ilm olayotgan shaxs xalifa bo'lsa ham, islom olamining podshosi bo'lsa ham, bitta mamlakatni yoki bitta idorani rahbari emas, yo'q, islom olamining xalifasi, podshosi bo'lsa ham, undan pastda bo'lsa yetta qachon. Hatto xalifa bo'lsa ham borib dars bermang. Balki u kelsin u ilmni olishga. Chunki u sizning shaxsingizni, muallimi shaxsini hurmat emas, ilmni hurmat. U o'zini oldiga chaqiryaptimi? Demak, ilmni hurmat qilmayapti, kelmayapti. Bo'ldi, ilmni hurmat qilmadimi, unga ilm yuqmaydi. Bu ayni xalifaning o'zi uchun foyda o'zi asl. Uni aql yetsa. Bunga mansub, o'rgangan kishiga mansub deyishdan murod, masalan, o'sha odamni, o'sha katta odamni, masalan, mansabdor odamni uyi bo'lmasligi mumkin, lekin ofisi bo'lishi mumkin, ishxonasi bo'lishi mumkin. Yoki o'sha odam chaqirgan, palon joyda ko'rishaylik deb bir joyga chaqirishi mumkin. U yerga bormasin. Muallim balki ilmni xo'rlamasin bunday qilib. Bu ilmni xo'rlash bo'ladi. Ilmni e'zozini ketkazish bo'ladi. Balki u kelsin u, kim bo'lsa ham, hatto xalifa-i zamon bo'lsa ham. Illa aytishimiz mumkin, ba'zan masalan uzrli holatlar bo'ladi. Masalan o'sha kasal o'rganuvchi kasal bo'lishi mumkin. Uylayotgan bo'ladi, kela olmaydi. Yoki uni ulov bo'lmaydi. Ustoz ulovim bor, men yo'l-yo'lakka kiraman deydi. Yoki ustozning uyida sharoit bo'lmaydi. Ustozning uyida sharoit bo'lmaydi shogirdni qabul qilgan. Ustoz majbur bo'ladi. Bu holatlarda mustasno. Bunda u chaqirayotgani yo'q. Bu vaziyat taqozosi bilan ustoz o'zi tartib beryapti. Bunda ilmni qo'llash bo'lmaydi. Ammo u chaqirib, ustoz unga o'sha majbur bo'lib boradigan bo'lsa, yoki unga yoqish uchun boradigan bo'lsa, unda ilmni xorlagan bo'ladi. Bu holatda ilm yuqmaydi. U ilm berib ajr olmaydi, bu ilm olib foyda olmaydi. Imom Buxoriydan o'sha vaqtdagi amir shu bolalarimga kelib, o'sha o'zingizning kitoblaringizdan dars bering saroyga deganda Imom Buxoriy ilmga kelinadi, ilm bormaydi deganlar. Ilm istagan ilmga keladi. Ilm bolani ostonasiga bormaydi deganlar va bormaganlar. Shundan nizo chiqqan. Lekin u kishi o'sha ilmni hurmatida mahkam turganlar. Shuning uchun u kishining ilmlaridan haligacha
ümmet manfaatına geldi. Çünkü o kişi özü ilim muhurmet kılıyor. İlimi egesi özü ilim muhurlep duruyor. Bosa onun ilminden buna manfaat olmayı. Bel yasuğuna l'ilme anzalik. İlimi bunna, buna hangi kuruluştan sakılasın. Kema sonahu es-selef radıyallahu anhum ve hikayetuhum fi hazihi kesiratun. Selef-i salihler şimdi saklardılar ilmi hürmetini. Onların bu doğrudaki hikayeleri cüdahan kop ve meşhurdur. Biz yukarıda etkenimiz İmam Bukhari'yi misal. Kengi fasılda devam etediler. Bu bizim nüshamızda köp fasıllarda böyle olupdı. O şey yukarıdaki adablarına devamı. Ve yenbeği en yekune meclisuhu vasi'an liyetemekkene culese'uhu fihi. Şimdi ders verirken ders yeri, ders hanesi keng bulsun ki hamme talibler otura alsın. فَفِي الْحَدِيثِ عَنِ النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ خَيْرُ الْمَجَالِسِ اَوْسَعُهَا. Hadis-i şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılındı ki